Rubl tashlasam bo'ladimi? Qancha rubl? Qancha tashlay? Qancha bor? Aytib qani. 30 000 rubl tashlab qo'ychi hozir. Kartangni ayt. Bekor 1000 rubl deb aytib, 2000 rubl tashlab bering. Bir marta gapir, bo'ldi. Bir marta 1000 deding, xo'p, tashlayman сразу. 1000 rubl ozda, o'shani сразу любой tashlab beradi. 2000 rubl. 2000, xo'p, 2000 tashlayman, nima qilib berasan? Voy, yana bir nima qilib berishim kerakmi? A, 1000 rubl qiladigan bo'lsam, yaxshi pulga qilish kerakda. iPhone olib berishing kerak, yana bir nima olib berishing kerak. Voy, 1000 rublga degan nima degani, borib bir nima qilmoqchisan 1000 rublga? Nima qilay? Yo, nima demoqchisan, nima qilib berasan degan, nima degani? Endi o'zing o'yla. Lekin boru, Bekmurod свет ni o'chirib, sikishib yotmaylik, xo'pmi? Свет ni o'chirsa yomon qo'rqinchli ekansan. Yo, свет o'chirmayman. O'zimni yomon sikaman lekin. Свет. Qani, turchi, bir figurangni ko'rsatingda. Ha, figuram ko'rma. Hatto puli bo'lmasa ham, hatto figuran dahshat bo'lsinchi, mayli, hatto o'sha bilan zo'r qilib. Figuram ko'rma. Qani, turchi, puling yo'q bo'lsa. Yo, turchi, divan ustiga turda, bir anaqa figurangni ko'rayinchi, menga to'g'ri kelasanmi? Figura senga Ko'rmanda. Figura нахуй надо? A? Figura зачем надо senga? Ну, деньги нету, фигура хотя бы kayf qilishga хотя бы. Тем более anchadan beri bo'lmaganman, хотя бы bir marta bo'lsa ham yaxshi bo'lay demoqchi. Yo'q. Hop, bo'pti. Bir marta ko'raychi, qani, oriqmisan, nechi kilosan? 50 kilo. 50 kilo qancha? 50 kilo. Bo'ying qancha? Bo'yim 1.30. Sen nagronmisan? Yo'q, nimaga nagron bo'laman? 1.30 degan mendan kichkinami bo'ying? Liliputiksan-da? Yo, astag'firullah, ya, astag'firullah. 1.80 bo'yim. A, nima 1.30 deding-ku? 80 kilo вес im. Ko'rinmayapti, qo'llar uzunligidan bilinmayapti. Qo'l uzun. 80? Men ham 80 kiloman. Men ham 80 kiloman. Men qanday ko'tarasan? Ko'tarib bunaqa poza boru, ko'tarib qiladigan. Ko'tarib chiqaman seni, ko'tarib. A, endi men o'zing 80 bo'lsan, равновесие bo'ladi. Voy, ya sen yiqilasan, men yiqilaman. Yo'q. Ko'targan paytda yo sen yiqilib tushasan, yo men yiqilib tushaman. Toshda boru. Bo'lgan. 80ga 80 to'g'ri kelmaydida. O'zancha. A? To'g'ri kelmaydi. A? Nimaga to'g'ri kelmaydi? Yo ikkita sonim oyoq katta bo'lsa ko'tarsam, o'zim 80 kilosan. Boya turasam, yo ustingga bunaqa sakrab, bunaqa qilgan paytda, o'sha paytda qanday qilasan? 80, men 80, sen 80san. Men qara. Yo 18. sen yiqilasan, yo men yiqilaman bu tarafga, sen bu yoqqa yiqilasan. Biz kayfi buziladi. Bo'lmaydi-ku. Nima kayf buziladi? Ozg'in bo'lgan paytimda yaxshi edi, erim ko'tarardi meni. O'zi semirgan ekan, erkak ko'tara olmaydi по-любому. Pastelda nechta xohlaysan bir kunga? A? Pastelda nechta bo'lishini xohlaysan? Rossiyada nima? Pastelda nechta xohlaysan? Bir yotsang pastel. Yo'q, pastelda menga umuman pastelim kerak emas. Pulim bo'lsa bo'ldi menga. Pastel bilan qornim to'ymaydi to'g'risi. Nimaga pul bo'ldi? Pul beraman senga. Qancha pul kerak? Har kuni men xohlagan inson berilasanmi? Ha? Har kuni men xohlagan inson berilasanmi? Nimani berishim kerak? Xotinim bo'lgandan keyin berasan-da. Kuniga 4 ta. Bir 10 kun 4 tadan berasan, qolgan kunlari 2 tadan bo'ladi. Sen nima vaqtida am sikib to'ymaganmisan? Ya o'zi ammo to'ymayman men. Ammo ko'p sikaman. Bedod. Mana sen U adresga tushmadi. Bo'pti, mayli. Bunday qilamiz. Bo'pti, hozir 2000 rubl, 2000 rubl tashlachi, ko'p gapirmay. Kartangni ayt. A? Kartangni ayt. Hozir tushadimi? Ha. Короче, bitta nomerda aytaman, Payeer qilasan. Bir minut, yozib olay. Yozib ol. Payeerni bilasan, a, qanaqa qilishni. Endi-chi? Bilaman, bilaman. Endi yana bitta savol. Yo'q, sevib ketadi hammasi. Uxlatadi, ha. Mayli bu. Короче, maqtanadi, pulim bor deb. Oriq bola o'zi. Oriq bola o'zi. Nomeringni ayt. A, men aytsam eshitiladimi? Palasa bo'lib ketadi hozir. Bitta ruchka, qog'oz bormi? Ruchka bormi? Qalam? Yo'q. Yozyapsan, bormi? Qani, ko'rsating. Sigaret ko'rsatma. Bildik, sigaretim bor ekan. Chekadi ekansan. Hozir to'xta, marker olaman. Qayerdasan hozir? Hozir qayerdasan? Uydaman. Yo, O'zbekistondami, Rossiyami? Rossiya. Asli qayerdan? Asli Qashqadaryo, Chiroqchidan. Bo'rini bolalari deb, bo'rimi, bo'rini bolalari. Ha, o'lma. Bo'rini bolalar. Ha. Yozib ol. Ko'ramiz Bir minut. bo'rini bolalarini. Bir minut. Mana ishonmaysizmi, qalamim bor. Qalamim yozay. Ayt. Qayoqqa yozyapsan, ko'rsating. Sizga mana nima yozay? Nima u, qog'oz bormi? Ko'rsating qog'ozni. Qog'oz bor. Qani? Mana, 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 mana. Ko'ryapsan mana uni? Ha, bo'pti, yoz. +7. Ayt. Panet qilasan. Bo'ldi, ayt. +7. Ha. 700. 700 700. Ikkita yettimi shunda? Ikkita nol. A, ha, +7 700. Ikkita yetti, Ayt. ikkita nol. Ayt, bo'ldi. 197. 97. 19 19 85. 19. 85. 85, yozdim. Panet Altel kompaniya. Altel kompaniya deb yoz. Altel kompaniya. Altelga sizga bu Altel qayerda yozib, nimada chiqaman? Sberbankdan tanlasa bo'ladimi? A? Panet, Sberbankdan tanlasa panet, bo'ladimi? bilmayman, panet qilish kerak. Agarda Bo'ldi, xot ayt, tushsa, men kompaniyaga telefon qilaman. Aha. Tushdi deydi. Bo'ldi. Mingmi? A, ko'rsatchi yozgani, ko'rsatchi qog'ozni. Qayoqqa yoz? Qo'ydim, Ko'rsat. seni Men nomerini tanımadım. ko'rsat. Qochdi. Almashtirish. Ha, yo'q, hali bor ekan. Qani, nomerini bir ko'rsatingda. +7 700. Aha, 197 7 ko'rsat. 19. Qani qolgani? 19 85. Ha. Yazdım. U kimni rasmi? Opamqi. Men qayerdan bilaman buni? Ha. Chiroqchini qayerdan deb so'rayapti odamlar. Ha, chiroqchini qayerdan? Qo'ysang ha. Men so'raganim yo'q. So'rag'inni qo'y, so'ramadik. So'ramanglar, balkon. Rasmni. Rasmi. Ilonni rasmi. Bo'ldi, qanchada tushadi? Qanchada tushadi? Qancha minutda tushadi? 10 minut efirni o'chir. 10 minut. Yo'q, hamma xalq bilsa, xalqning oldida telefon qilaman men. Qayerda narsa? O'chirishim kerak, Zeroga kirishim kerak. A, sen Nima? o'chirasan. A, sen, ha, bo'ldi, Bekmurodov. Ha, men kutaman. Kompaniyaga telefon qilib bilib olaman. Bo'ldi, mayli, ket. Aldab ketyapsan, ha? Yo'q. Kulding-ku. Nimaga aldayman? Oxirgi marta ko'rdinglar shu bolani. Bo'pti. Ana. Ana, salomat. A? Aldayapti, ha. Mayli, sog' omon bo'ling, ey. Xo'p, aldagan uchun ham rahmat.